hakechai kirganda a uy yo'q vatanga yiqilib tushgandan keyin o'nidan tura desam turolmayapman mana bitta oyog'im ishlamay qolibdi jonga yiqildim u babalagan bo'ycha ko'chaga chiqib ketdi nima bo'ldi u dedim pijoy yo'q qo'limda tortganda qoni i qolgan ushlaganch ota onamizni hurmat qilishimiz kerak ota onamizni boshimizdan ko'klarda olib yurishimiz kerak qayga baray <laughs> bunday bolalarni tutquncha men ichagi yerda osilib yotibdi skoriy ham kelib buni olib ketdi jannat onalarni oyog'i ostida deb bekorga gapirilmagan qani ering dedi o'ynashing qani seni dedi sen o'ynashgansan u osmon buni oshnasi o'lib ketgan dam halo'yora bir metr oshiq topqilgan boltam bor du otasini urish otasiga bosim o'tkazish bu oqpadarni ishi masmi meni ko'zimi shunday bo'ldi assalomu alaykum aziz yurtdoshlar mana yana bir qur'on komplekt naborimiz tayyor bo'ldi bugun bu zakazimiz ham доsтавкаlarimizni olib borib beramiz endi unda nimalar bor narxi qancha buni 1 million to'rt ming so'm qilib beramiz yana ham kelishtirib beramiz oluvchilar uchun Bu yerda ruchkali qur'on kitoblarimiz mana ruchkalari undan tashqari yovsin tushirilgan piyolalar mana ko'rib turganlaringizdek misvoqni o'zgacha qimmatidan qo'yilgan mushtikambar zamzam suv va uch xil tasbeh qo'ydik hidli oddiy elektroniy tasbeh bu tomonimiz jannatimiz onalarimiz bu tomonimiz davlatimiz otalarimiz uchun endi ko'plar so'rashadi joy namozni mana joy namoz ham ikkita bemalol murojaat qilasizlar azizlar kutilmagan sovg'a loyihasi ko'rib borayotgan bo'lsangiz kerak gitaristlar bilan borsak mana bu kutilmagan sovg'a loyihasidan bepul sovg'a bo'lmoqda bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin pastda telefon nomerlarni qo'yganmiz murojaat qilasizlar xudo xohlasa sizlarning ham xizmatingizda bo'lamiz assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlar bilan man shuhrat esanov hurmatli do'stlar andijon viloyati izboskan tumani mangu berdi mfsga mana yetib keldik bu yerdagi otaxon va onaxonni gaplari bo'yicha o'g'li tarafdan va qizi tarafdan kuchli bosimlarda yashayturganligini bizga vaj qilib yetkazdi hurmatli do'stlar sizlardan bitta iltimos mana shu masala bo'yicha o'zlaringni fikrlaringni kommentariya qismiga qoldirishlaringni so'rab qolamiz sababi otasini urish otasiga bosim o'tkazish bu oqpadarni emasmi andijon viloyati ichki ishlar boshqarma boshlig'iga iltimos qilamiz bu insonlarga nisbatan himoya ordenlarini berishlarini so'rab qolamiz hurmatli do'stlar sizlardan iltimos mana shu masala bo'yicha o'zlaringni fikrlaringni kommentariya qismiga qoldirishlaringni so'rab qolamiz sababi ota onani e, hurmat qilish kerak ota ona shuncha boqdimi kerak bo'lsa mana shunaqa farzandlarga nisbatan bir qanaqadir e, jazo tayinlash kerak chunki ota onamizni hurmat qilishimiz kerak ota onamizni boshimizda ko'klarda olib yurishimiz kerak bekorga gapirilmagan eskilarni gapi bor jannat onalarni oyog'i ostida deb bekorga gapirilmagan Ha, bular, bular da, kirish, gül, a bular bularni jannatga kirish tugul bu do'zaxga ham kerak bo'lsa o'ylanib kirgizadi bunaqa insonlarni man nargi taraf bilan bog'lanmoqchi bo'ldim lekin iloji bo'lmadi mangu bu yerda mfsni profilaktika noziri bilan ulanishga harakat qildik lekin saidullo aka degan odam bugun damda ekan sherigiga ulansak sherigi man qanaqadir chegaradaman deyapti xizmat vazifasi borgandir lekin bu choli kampirlarni gapi bo'yicha ichki ishlar kelib aralashsa ya'ni profilaktika nozillari kelib aralashsa profilaktika nozillarini ustidan shantajli yo'li bilan yozdi yozdi mani uyimga bostirib kirdi va shunga o'xshashroq gaplar bilan vajlar bilan yozdi yozdi qilib profilaktika inspektorlariga nisbatan shantajlar uyushtiryapti degan vajlarni bizga yetkazdi assalomu alaykum ukalar rahmat mana men shu bo'lgan voqeani gapiraman men to'ydim hayotdan endi men to'rt farzandim bor ikki o'g'il ikki qiz shundan bir qizim bir o'g'lim meni juda qiynayapti hayotda hayotda qiylandim. bularni boqib yaxshi tarbiya berdim. yomon bo'lsin deganim yo'q edi Qiylanib yurib boqqanman o'zim aloqa sohasida 39 yil ishlab bir joyda ishlaganman o'g'limni ham aloqaga joyladim, lekin ishlamadi endi mayli uni gapirmaylik mana bizni rasa qiynadi bu qiz endi men ishlarga kirgizganman o'qitganman tarbiya berganman ishlarda ham qandaydir voqealarni sal sal eshitib qoldim ko'p odamlarni qiynagan bo'lganman men men bularni eshitib keldim o'zim endi shularni mana menga katta murojaat sizlarga meni ko'zimni shunday bo'lishi ham shu bola ikk ikkisi sababchi ikkisi sababchi shu oilada tek o'tirmadi qizim bir yerga berdim keldi ikki yerga berdim keldi ikkinchi yerdan keyin shu uyim ke naryoqdaend balant uylar men haligi o'g'lim tortib olib ketib bu o'tir ham o'tirmayg deb uyinga o't qo'yaman desa orqasidan yugursam men yiqilib tushdim yiqilib tushib ko'zimni shu tomiri uzilganmi mana shunaqa ahvoldaman men endi ukalar rahmat mana yana endi ko'p narsa esimdan chiqib qolyapti qarichilik bir yog'i ukalar endi endisizlarga qattiq murojaat bu bizni qiynadi urgan vaqtlari ham bo'ldi o'g'limiz kecha yaqinda bolta olib quvladi eshiklarini buzib yubordi uni blogeri dilnozaxon rahimova blogeri unga o'rgatayotgan ustozi u uni ham xotini yo'q bu ham eri yo'q hozir meni uyimni talashib uylar sotilib bo'ldi janjallardan to'ydik uka to'yib ketdik shuning uchun biz bu uylarni sotib bu katta o'g'limni nomida edi shu g'alvadan qutulaylik deb biz sotib yuborsak ham uyga kelib majburan eshiklarimizni buzib shunday kirib chiqmayapti mahalla komitetlarga murojaat qildik ular ham kirdi ularga ham gap topadi militsiyalar keryapti ularga ham gap topadi yaqinda bir voqealar bo'ldi yaqinda mana xo'jayini o'zi ham aytib bersa kerak men mayli aytmayman shu ishlarda ham hozir bizni tek qo'ymayapti qamab berasan otani qamaysan deyapti endi bilganimni aytaveray endi men ham hozir adashib qolayotgandirman juda qiynlandik bizga sizlarni katta yordaminglar ukalar bizga shu ana shu tepalardan yordam bersin sizlar ham bizga yordam beringlar endi uka ülke... qiynlandik qisqasi qiynlandik yig'lab qayda bo'lsa yig'layman qayda bo'lsa yig'layman qanday qilib ha deb yig'lverib ko'z yoshlarim qolmadi jon ukalar aylanay ukalar qayega boray <laughs> bunday bolalarni tutquncha men boshqa bitta halii odam tutsam bo'lmasmidi <laughs> nima qilay ichim tuyadi, jonim bolalar endi mana bu shuncha kelishga majbur bo'ldim endi men yordam <laughs> beringlar tez yunlarda hal bo'lsin ikkoviga ham uyqu berdim Voy! <laughs> <laughs> uyqilib chiqardim hammasini <laughs> katta o'g'limga qilolmaandi katta o'g'limni sen mana shu uyda de o'tirasan deganman sen obo'lma sen mana shu yerda o'tirasan buni ukangga beramiz ukasiga ber qildi o'tirdi keyin uyni sotadigan bo'libdi men hmm. aytdim sotmag'in bu vatan kerak bo'ladi desam sotaman sotib farg'onaga ketar ekan farg'onada bu bola chaqasini yaxshi tarbiya qilar ekan bizdan ota o'ldiramiz sotaman deb sotib ketdi arzimagan pul endi u vaqt ketib farg'onadan bir yil yashadi yashay olmasdan rossiyaga ketdi bu huyerdao'qitaman uh, rossiyaga ketdi rossiyaga Rastey ketib rossiyadan eplan olmay urishib er xotin bizga telefon qildi qilibdi men xabarim yo'q onasiga telefon qilibdi ha meni yuragim chata qolyapti hozir manchasi kelib urdi meni deb ko'rsatgan ekan b onamni rahmi keladimi ona rahmim keldi akasi kel bolam dedim o'lib qolsa o'ligini olib ketaman deb kelaver debdi endi bes kelishga puli yo'q bitta moshina bor moshinani sotib qo' namangan haligini pulini jo'natib keldi kelgan ekan o'shga tushdi o'shdan olib keldi yarim yurdi bir ikki kun xotinimga olib kelaman xotinini olib keldi Hmm. endi haligi qiz nimada o'tirar domda o'tirardi hmm. u kelib oldi ikkovi tirlik qilib olhyergaa bir biri bilan janjalla u tilini biriktirib olgan ekan maqsad voy bo'lti keyin hokim bo'ldi naalnikzami bor ekan bir hafta yotdib uyimizni oldida janjalni tinchitaman oxir bo'lmas hokimni nachalnik milisiya bir besh oltasi kelib sizlar dedi nochormas ekansizlar dedi uydi oldin to'lov qilib bersa men yordam beraman dedi na uytan ekan besh etaj anshunh beshinchi etajdan o'n to'qqizinchi xona deb qilib berdi o'n sakkizinchi yilda ariza bergan deb <laughs> <laughs> endi unga uy bo'ldi dedik kvartira pulini ham to'ladik majbur chiqargan aha kvartira puliga began anaqa yashab yurdi keyin haligi nima boshlig'i qamalib ketib dedi Ya. ketyoi men aytdim kampir kirib ko'rib ket kir, chiqchi dedi endi hmm. hmm. yani, bitta kvitansiya bizda bitta hokimda bitta o'zida yani, borib kilsa haligi hmm. nimasi ish nima qamalmagan ekan bahana qilib pul olib olgan ekan pulni olib yebyuborgan qisqasi pulni ooa endi mayi kelib hozir akasi lekin bizga dab qildi urishdi urishadi oxiri ham ibk oldi iloji yo'q hech og'zda turmaydigan gaplar bo'ldi bu bola men yog'ochi turgan yog'ochni urib o'ldirib degan seni dedim yog'ochni ko'tarishimni bilaman mayda devorga qadab turib qo'limda yog'ochni olib oldi keyin yog'ochni ko'tarib nima qildim? men ein devonni qisib olib qo'limdan yog'ochni oldi olib qo'ydi olib turib o'zim urdi man uch marta ur hushimdan ketib yiqilib tushdim yiqilib tushgandan keyin o'ndan turadesam turolmayapman Mana bitta oyog'im ishlamay qoldi. keyin ichkariga olib klib yotqizdi uni miyasida kel olib chiqib ketdi olibchiqib yotgandan keyin xuddi munaqa der ar karotda yotdi. on On xontaxtaniichida hamma narsa bor endi qiyla milisiya olib ketib buni nima qilsa men indamayman uyimga kiri indamay yotaman deb tavba qilib kelib shunday eshikdan kirdi nima qilib olding dedi palonoia nimaapendi sadan kirib eshitmaganman bunaqa gapni ey bor chiqib ket dedim yaxshi men qayno'am o'g'lim bor edi jiyanim dedim sh chaqrdi u kirib qli bor chiqib ket dedi chiqib kelsa seni anaqa qilaman og'zinga manaa mana shu yerim kelib ketdi chartl yerda pichoqni olib eyuy suv chaynagdan otib yuborgan pichoqni olib seni o'ldirib qutulmankanda dei e haligi jiyanim manuday to'sib turibdi men nimani u o'g'il narigi eshik tagida jiyanim o'rtada pichogmi tud o chiqib ketdi yalindim bolam chiqib ket dedim meni ag'ashim ketdimi dedi dozim qandaydib pichoqni qo'limni tortib oldida balgiuni kuchida men borib bunga kallamn tegdiu o'zimdan keyin chiqib ketandy o'zm javonga yiqildim jovonga yiqildim u babalagan bo'yicha ko'chaga chiqib ketdi nima bo'ldi bu dedim pichoq yo'q qo'limda tortganda qonim qatib qolgan ushlagan bo'yicha ko'chaga chiqibdi shuni ustida qizim dinnoda keyin nimadan qanday yetib ketganini bilmayman akasini oldiga <laughs> yetib ketdi keyin ham n aytdim derazadi yotandim soы kelib qo'l qilib ketdi meni скорy ham ketib bir kilometr chiqoda mea to'rt ko'chamiz bor shunga yetmagan ekan to'polon bo'lib telefon qilgan ichagi yerda osilib yotibdi skoriy ham kelib buni olib ketdi melisiya qaytib keldi yena nima qildi endi anshunda tergovga olib bordida nima qildi terga borsam tergovchi aytdi a ona i men aytdim men urganimda dedim uyni ichida qolar" dedim mana guvon bor guvon oldin guvoh Kechanda ana kirdi yana 3-4 10 kunim olmashka yo'qda kirdim bo'lmay dedim oyog'im tortmadi o'zim dodim yuring olmashtirib chiqasiz dedi kirdim kirib olmoshii endi olmashtisam qars etdi haligi o'yoran bir metr oshiq topi qilgan boltam bor edi boltani ib yaxshi eshikda anaqa nima nimau prislangan aplikadan qilingan shapaloqni ichida ko'chib bolta kirib menga sal qolib ketgan yig'lab chiqib ketn chiqib ketamanj dedienmen sekin chiqib keldim mendan keyin hamma eshikni sindirib chiqibdi boltalara urib me seni o'ldiraman dedi keyin buni chiqarib yubordim seni o'ldiraman senlarni o'ldiraman dedi qani ering dedi o'ynashing qani seni dedi sen o'ynashgansan osmon buni oshnasi o'lib ketgan odamlarni aytyapti endi endi to'rtta odamga o'ynash udi buni anashu qiz o'rgatadi aytaveraman qo'rqmayman endi u ham ishonasiz men eshitdim rosma sutlangan qidiruvda ekan endi qiz bu endi uyda bor narsani sotib yeb yotibdi ishlamaydi ichida hozir kirib uyga olib a kirgizmyapti kirsak kirma deyapti kirma ha bo'i kirsak halgi janjal endi uy sotilgan qisqasi sotilgan uyni kadastrlari bo'lib bo'lgan Og'ir o'lim aytdi zerikkandan shular cottinchiydimi deb bittasini sotdik sahalida ishlaydigan ikkita uchta jiyani ashlarga. Undan tog'asi olib kadastr qilib hammayo bo'lgan otam onam bo o'tiravering dedi bo'lgan uyga buzib biz ketdik. Al prava almashtiraman deb Olmatib keyin kelsak buzib darvozani buzib uyga sh bo'cha uyga kirganimi o'q bu qiynoqlarni nechchi yildan beri sizlarni boshlaringizga solib kelyapti eng kuchaygani to'rt yil bo'ldida kuchaygani to'rt yil undan burungisishu erga tekgandan bergisigashu qi ahvoli shu o'tir o'tir biz ham rohat ko'raylikoi onani qiynoqlari oqpadar deyishadiyu ha shu narsani ham nasihat qilib ko'rganmisizlar aytamiz aytamizaytamiz otam yo'q dedi kecha kirganda ham nechi marta kir sendai otam yo'q deyapti men arman otam deydi uchatklar hammasi aytaversinchi men qoman e otang bu unaqa gap gam at yani otamotammas Ükyere, dedi nimaga Ge bu darajada sizlarga adovat ushlab qoldi ya'ni o'zini otasiga va onasiga uy kerak uy keradi uy bersalaring qutulasizlar uy ealari ha kechai kirganda ha uy yo'q vatan gado dedi eshitmanga olib chiqib keldi uysiz qoldingmi dedi uysiz qoldimi deyp sizlarda guvoh bormi sizlar bilan sizlarni o'sha urgani bolta bilan quvlagani kim kimlar guvoh hech kim kirmaydi kim kirmaydidi hech kim kirmaydi birov kirgizmaydi kim kirsa hammaga gap aytadi eshik o'zi aytib turibdi bolta kirganaa ariza qilganmisizlar ariza qilganman birov arizamizga quloq solmayapti arz berganmisiz tushuncha xat yozib uchastkaviylga berganmiz hammasini yo tushuntirish xati boshqa ariza boshqa ariza qilganmisizlar ya'ni bir yuz ikki raqamlari bor unaqa qilmagan ekanmizber yo'q qilmagan ekanmiz unaqa ishlarni yoki e, yoki ichki ishlarga ariza yo'q qilmagan ekanm shu yillardan beri mani qiynoq qizim qizim va o'g'limi ikkovlarimi yo'q o'g'lim endi yaqinda kelib qilishni boshladi u burun ham uylarni sotib ketgan uy topib berasan deyapti o'g'lim bilan qizim mani qiynoqqa qiynoqqa solyapti bizni kıy qariganimizda degan ma mazmunda berganmsizlar nega ariza bermapsiz og'zaki berib qizim to'g'risida og'zaki murojaatam murojaat hisoblanadi o'rganib chiqmadimi shu og'zaki murojaatlar qizim to'g'risida qizim <laughs> to'g'risida rayonga ariza berganman buyogi uvdg ham borib ariza berganman uvdan bir ayol kelib tekshirib ha deb ketavergan boltami quvlagandan keyin uchastkav chaqirdik uchastka kirdi uchastka tortishib sen nimaga kirding sen nima haqqing bor deb ikkovi tortishib ketdi bir birini so'drab formangni yech degdi formamni yechganimda men seni chatak qilaman dedi u formadan azashma dedi degdi biz aytdik borga chiqib ketaveringlar deb bizni chiqarib yubordi u tortishib nima qilib qoldi keyin biz chiqib keldik nimaga borib anaqa cho'ntag ajozib berai ha bo'pti dedik endi ertasiga aytyaptiki ana shu kuni deydi meni yozib mos kirib men ham urushdi deb nima qilibdi Aliga nimaga borib o'zini tekshirib ketdi lekin endi boshlig'ia borib aya aytgandirda bor o'zini tekshirib ket Telefonda ham bor mana mana man yig'lagan deb nima qildi uchastkovoy bo' keyin undan keyin qayerga borlsa yozyapti deyapti tinmay yozyapti hozir tergovchini ustidan ham yozyapti bu qamab berasan otani o qanaqa tergovchi endi yani haligi pichaq urdi deganda de gapnichi h u nima bilan tugadi aytgancha pichoq urdi degani sud bo'ldimi yo'q sud bo'lgani yo'q bo'lgan y' u Bu, ular tushuntiringbordega aytdi pichoq haligi etga o'tgan xolos hech qancha mas dedi endi kecha mana dedi ko'rdingmi dedi uchastkavoy aytyapti man kindikni pastida magada yolg'on yeah? intervyu buncha bo'lsa yozib İçer hana diye çıkmaydı mı? Kim mescide kuzun da körünü kaldı. Hadi ki tıkan yer körünü kaldı. Maya da yok çocuk. Yani ma bir an plastik toplaptı dedi. Biz şu neden kutu kutu karıştın? Yordan bir iner şu bollardı mescide kastan. Kaçan kadar şu an kuyruğumuz endi. Geçim iş kuyruk. Rahman. Bollardı mescide. Rahman. Hana yolunu tapamış çünkü ilacı bolsa yordan bir iner. İçkişler Vaziri Polat Babacuanıp. Sizden iltimas kılaman. Ee, bizge katta yordan bir şeylerdi. Bu kız ber bari militseler mi, başka mı? Hamasını üstüden yazıp hiç tek koyma yaptı. Şularga kattık çorasını kör şeyler. Yordan bir şeylerdi. Ben sizden kattık iltimas kılaman. Yani, yig'lab yuboraman <imdansom> endi mana azizlar yana bir komplektimiz tayyor bo'ldi musofirda yurgan aka davlatimiz otalarimiz jannatimiz onalarimiz uchun ajoyib sovg'a bu sovg'amiz narxi sakkiz yuz ellik ming ichida nimalar bor qo'yib ko'rsatamiz mana bu yerdan ochamiz bu betini davlatimiz otalarimiz uchun tayyorladik mana ko'rganlaringizdek misvoq elektron tasveh oddiy tasveh zam zam suv muskamma bu ham xuddi shunday tuzilgan faqatgina qizil rangda ayollarimiz uchun qildik onajonlarimiz jannatimiz onalarmiz keyin mana qur'oni karim mashhur suralari kirilcha undan tashqari bu kitobni qo'ydik bu kitobimiz eng zo'r kitoblardan xuddi elektronniy kitobga o'xshaydi eлektronniy ruchkali emas faqatgina mana bu yoqda lara shunday shu şu, trixini shunday bossalaringiz через telefon orqali ko'rsatsalaringiz o'zi telefon orqali o'qib ham beradigan kitobdan qo'ydik bu ham mukammal e, komplektlarimizdan biri hisoblanadi chunki mana bu e, yerda mana ko'rganlaringizdek joynamozlar ham qimmat joynamozlardan qo'yilgan azizlar bemalol murojaat qilib buyurtmalar berishigiz